Assalomu alaykum hammaga. Covid mashinasi kelgan ekan. Biz Toshkentdan o'zimizda klientimiz, YouTube kanalimizga kuzatib boruvchi obunachimiz. Oyna ko'tarish blok qo'yib berdik mana. Oynasi tushdirdi, o'zini zavodskiy pulda. Keyin bagaj knopkasini o'rnatib berdik. Biz bagaj knopkasini ko'rsatib o'taman. Mana shu yerda knopka bo'ladi, airbagda kontrol yonib turadigan. O'sha bosilmaydigan bo'ladi, o'shani bosiladigan qilib berdik. Mana hozir bosaman orqa bagaj o'cha. Acha kirib chiqadigan bo'ladi. Bagaj knopkani qo'yib berish narxi 35 ming so'm bo'ladi. Buni siz avansiz o'zingizdan. Bagaj qismini ochib qo'ydi. Bagajni yopamiz. Keyin nomerlariga shu yerga setka qo'yib berdik. Ochiq bo'ladi o'zi Cobalt'niki. Shuni ochiq setka qo'yib berdik. Setkaning narxi 30 ming so'm qo'yib berishi bepul uni ham. Nomer rezina qo'yib berdik. Rezina narxi 30 ming so'm bo'ladi. Nomerga qo'yib berdik. Hozir oyna ko'tarichini tekshirib o'tamiz uni. Oynaroq ochiq turibdi orqalari ham. Uxlaymiz, mana. Uxlagandan keyin birin-ketin ko'tarib qo'y oynalar. Akkumulyator o'lmaydi. Akkumulyator o'lmasa garantiyalari bor. Ikkinchi oyna ko'tardi. Uchinchi oyna. To'rtinchi oyna. Ochamiz. Ochamiz, mashinani ichiga o'tirib mashinani zavod qilamiz. Mashina avtomat korobka. Mana endi oynani tushiraman. Oynani tushiramiz. Endi quflaymiz. Mana eshik ochiq turibdi. Quflandi, oyna ko'tarilgan. Haydab ketgan payt oyna ko'tarilmaydi. Oyna ko'tarishda qo'yib berish narxi hamma narsasi o'zimizdan 100 ming so'm bo'ladi. Kesalarni chiroyliq ustanovka qilib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilamiz e'tibor uchun. Hammaga rahmat.